pulni o'zi sizni qidirib kelsin. Kerak bo'lsa, pul sizni quvlab yursin. Siz puldan qoching. Pul xijolat bo'lsin sizga yeta olmayotganda. Tushunyapsizmi? Tavba qildim. Sen jinnimisan? O'zi bir so'm pul topolmasdan seni oldinga kelyapmiz. Sen puldan qochingmish. Pul quvlasin biz kutib olamiz o'zimiz. Va chalavatir. Undan ko'ra bizga ikki og'iz gap bilan qanday biznesni rivojlantirishni o'rgat. Dehqonchasiga tushuntir. Yaxshi. Biznes bu hayotning devorchasi. Obbo, yana boshladi. Biznes bu o'yin. Ha, o'yin. Dehqonchasiga tushuntiraman. Qozonga yaqin yursangiz, qorasi yuqadimi? Aha. Biznesmenga yaqin yuring, biznesi yuqadi. Qarshi. To'g'ri aytyapti, lekin bir sinab ko'rish kerak buni. Yuqsin. Shu akani bizneslari yuqsin menga, yuqsin.